Ana, aka, endi tushuntirib bering qani. Bu Yonib Bluetooth, turgan. Flash karta, USB, hamma narsasi bor bular. Bu narsani qarangizlar. Ha. Pachka, mana punktlar. Ey, buni moshinani ko'ryapsizlar, nima qadar mazza-ku, ey be. O'tgan biladi Alloh yana bergin. Moshina bor ekan, mana. Bir boshdan kadrda orqasida narxlarni men so'rayman, aytib o'tadi do'stlar. Mana shu yerda bir boshdan sizlarga ko'rsataman, keyin narx navoni yoritamiz, to'g'rimi, aka? To'g'ri. Mana shu yerda mana детский площадка, nima desalaringiz, mana велик deysizlarmi, yosh bolalar uchun juda mana katta moshinalar ham bor ekan. Buni pult bilan o'zi yuradiganlari ham bormi, aka? Yo'q, ular hammasi shu pult bilan yuradi. A, bular hammasi pult bilan yuradi, a? Zaryad bilan. Zaryad bilan, a? Zaryadi 5 kilometr maydalari, kattalari 10 kilometr yuradi. Aa, Bir juda zaryadning juda ichida. Zo'r ekan, mana qarang, yosh bolalarga olib bersan. Keyin hozir, aka, narx navosini ham birdan yoritamiz. Bir bunday mototsikllar ham bor ekan bu yerda. Mana bu gilikmi, nima u? Gilik bo'lsa kerak. Ha, gelik. Mana bu yerda yana mashina bor ekan. Mana bu yerda katta mashinalar. Bunda skutermi endi, ishqilib hammasi детский mana bu yerda. Bozor katta ekan. Ikkinchi etajda hali men joyini ham ko'rsataman. Bir boshdan ko'rasizlar. Mana do'stlar, shu yerga kelib детский tepada ikkinchi etajga shu yerga kelasizlarda o'yinchoqlar tushib ko'rganlaringiz hamma narsalar bor xullas. Bozoriy, Farovon, mana ko'rib turganlaringizdek, mana shu yerga kelasizlar, pastki qatorda turadi. Keyin tepaga desalaringiz olib chiqadi o'zlari. Savdo asosan pastda bo'ladi. Ikkinchi etajga shu детский narsalarni olmoqchi bo'lsalaringiz pastda gaplashasizlar, o'zi tepaga olib chiqadi. Shu aytganda 100 so'mdan 200 so'mgacha sketkasi bor deyapti do'stlar. Nomerlarni qoldiramiz, gaplashasizlar yana. Xo'p, endi aka, bu kattalari qanchadan? Bu katta 3600 so'm. 3600 so'mdan. Bular eng kattasi shuda. Bular 15 kilometr zaryad bilan yuradi. Ha, 15 kilometr yuradi, ha? To'rt VD, to'rtta balon yuradida, motori bor. Aha, Bu motorlari kattalar. bor. Mana Hamma. ruchasi bor ekan. Hammasini, aka, qarang, garantiya parantasi bilan, talonlar bilan Hammasi berasiz, ha? Akkumulyatorga 1 yil garantiya hammasiga. Aha. Bu qizil moshin qancha bu? Bu qizil moshin 1800 so'm. Yana arzon bo'ladi, skidka Yana bo'ladi. Skidka bo'ladi. Kanalimizdan Hatman. kelsa. Hatman skidka qilamiz. Politsiyskiy moshinmi bu? Qanday moshin endi bu? O, sportga u 2600 so'm. 2600 Bu tez so'm. yuradi. Bu-chi bu? Mototsikl 1200 so'm. 1200 so'm, ha? Ha. Yaqinroq Yo'q, kelib gapiravering, aka. Politsiyskiy. Bu-chi? Bu 2200 so'm. Voy, yo'q, hay, faralarini ko'rsataman. Aha, faralarini ham qo'ying, aka. Yo'q. Music mode. Aka, shu yengil bo'lsa shunday tushirolmaysizmi? Shunday tushirib, mana yerda bir yurg'izib ko'rsatsangiz, aka. U pultlarda batareyka qo'yilmaganda yangi. Aha. Faqat yonadi. Bo'ldi, yonadi ekan faqat. Yurg'izib ham ko'rsatadi ekan, prosta batareykasini zaryadga qo'yish kerak ekan. Mana bu yerda yana mashinchalar bor ekan mana. Signalni eshityapsizlar, akalar, mazzami, ey. Buni qarangizlar, mana. Buni qarangizlar. Aka, bular qanchadan, aka? Bu 150, 170, har xil bu. 90 so'mdan boshlanadi samokat. 90 so'mdan 170 gacha deyapti. Yana sketkasi bor deyapti, akalar, buni qarangizlar. Mana mayda elektr Kichkina samokat. Bu ham zaryad bilan yuradi. Mana aka, yana samokat bor ekan. Zaryad bilan. Aka, endi bu mashinalar qayerdan keladi sizlarga? Bu rossiyskimi yo o'zimiz Xitoydan o'tadimi? Xitoy keladi, Xitoydan. Moshinchalar qarangizlar, buni. Nima narsa ekan? Uchta baloni bor ekan buni. Bu mototsikl. Mototsikl qancha narxi aka buni? Bu 1700 so'm. 1700 Bu ham so'm. Zaryadi 10 kilometrda katta mototsikl. Agar urib, bir joyga turtilib, biron joyini biron narsa qilmasa, iloh qilib berasizlar a? Shu garantiyasi talon ichida. Garantiyasi bor. Mana bu maydalari bir maydaroqda, bular ham zaryad bilan yuradi, 1150 so'm. Ha, bular arzonroq ekan a? Bu mayda. Bu ikkinchisi, ikkovi ham bitta narsami? Ha. Aha. Bularchi? Bu ko'p. Bu 700 so'm. 700 so'm a? Ha. Juda zo'r aka. Yana ana endi veliklarga Kvadratsikl. o'tamiz aka. Veliklar mana 350 so'mdan to 530 so'mgacha bor. 350 dan 530 gacha boshlanadi a? Ha. Ha, juda yaxshi. Aka, endi bu neda kolyaska ko'ryapmanmi, nima ko'ryapman? O'zi terbanaman, nima bo'ladi bu? Ne, ular kolyaska, обычный. Ha, kolyaska, ha? Ha. Bular yoznikimi deyman? Ha, u летний. Летний hammasi. Hammasi. Juda ajoyib, va. Moshinani qarangizlar aka. Shu birontasini sibidini.